Assalomu alaykum, bolajonlar. Sizlar bilan qiziqarli o'yinlar o'ynashni boshlaymiz. Men kimman o'yini. Aha. Demak, qani, tayyormizmi? Vaqt boshlaymiz. Sen kasb egasisan. Sen judayam qisilmaysan. Maymun. Yo'q. Yo'q. Senchi, qaysi kasb egasisan? Qaysi kasb egasi? Kosmonavt. Yo'q. Yo'q. Aytdik siz. Ayt. Sen ko'proq bolg'a, ombor, Ombir. lardan foydalanasan. Ombor. Ombir. Sen buni ayt. Sen orange rangdasan. Men aytdim. Nima dedi? Orange. Endi men aytdim, men Orange rangdasan deyapti. Aha. Ayt. Nima deydi? Ombir, bolg'a, bolta ishlash, bolg'a ishlatasan. Men nimaligini bilaman. Ayt. Quyuvchi. Aha, quruvchi. Senchi? Quyuvchimi yaxshi? Quruvchi. Nima deganding? Sen orange rangdasan. Orange rangdagisan. Sen ayyorsan. Tulki. Or. Sarvar, ol, nima olasan? Ol sen mayli. O'zing bilasan. Bolajonim bilan xayrlashamiz. Ben.